Assalomu alaykum hammaga, nimaga bo'lar tsimislar, charchashlar yo'qmi? Bu o'zimizni yaqin ko'holimizdan Temur Records Reality. I Temur Records bu safar adashmasam совместный ijod qildi. Adilxon, ну, вообще-то Odilxon bo'lsa kerak, i Hydro. Uchovlari uchta do'stlarmi, tanishmi, balkim shunaqangi bir ijod qilishibdi, bitta eshitib ko'ramiz va o'zimizni fikrimizni beramiz. Qanimda boshladik. Timur Records. Aybsiz aybdorman, bugun yo'g'on ko'chasiga o'zim xaridorman. Soxta do'stlarni ko'rdim, mayli o'tmish kelsa-do. Balkim o'zim aybdorman, o'zimdadir xato. Mayli o'zim madad bergan ey xudo. Hayot go'yoki mexanizm, unda bor sistema. Hammamiz birlashdik xuddi dengiz o'rtasida kema. Ancha ijodsiz qotgandim o'tgan yillar davomida. Ustimda ishladim o'ylab foydasiz mahoratimda. Ijodim yotdi go'yoki sayozlik komada. Qora dunyo jamiyati bo'lolmadim to'dada. Keladi kotta avtu tura qo'limdan keladi. O'sha payt ustimdan kulganlarni qopda qaytadi. Gap bo'lishi mumkin emas bu safar, ammo realni konkretni haligi ustida ishlayadim deganini aytganidek ustida ishlayapti. Zo'r ishlayapti. I she'rga ham chiroyli e'tibor beribdi bu safar. Zo'r. Menga misol kirishiv aytilish stili i mana u hozir gapirib turgan gapi ichida ozgina bo'lsa ham adashmasam qora dunyo jamiyatidan chiqqan edi. Qo'shila olmadim. Ana shu ichida haliga ichidagi o'zini haqiqatlarini ham gapirib o'tib ketyapti. Sevgi degan narsa shunchaki piyar ekan hayot. Xiyonatga botgan tubsizlik qaraga umr botgan. Manga xaytirlik qilganlar qiziqmasdi umidinglar. Negativ degan so'zga bir umr fanat bo'lib qolinglar. Хейтерлар. Ах, хейтерлар, негатив. Ну, блин, негатив мана адашмасам, ман тўғри тушуниб турсам, мана тупа кириб сўкиб ёзади-да. Мана манимча негатив бўлади. Ата кириб ёмон фикр бўлса ҳам, лекин фикр берадиган одамлар манимча сизлар хафа бўлманглар. Фақат мана кириб просто сўкиниб чиқиб кетади-ю, мана шулар адашмасам. Қолган фикр берсаланг-да, тўғри. Qaysidir joyi yoqmasligi mumkin. Bu bor narsa, hammaga birdek bo'lmaydi. Lekin fikrni beringlar. Nimaga kirib prosta so'qib chiqib ketasizlar, shunga hayron qolaman. Bu negativlarga tegishli gap bo'lishi mumkin emas. Zo'r gap gapirib Temur. Shevada aytdi, ishonaver birinchi muhabbatingni unutib. Chiroyli shevada aytdi. Menga yoqdi mana shu joylari. Haligi nima deydi? O'zini o'zgartirmasdan aytdi agar adashmasam. Bunaqangi tabiiyligi ham kamdan kam. Kak mana Xorazm rep bor bilsalaring, asl-g'ayin shevani o'zgartirmaydi. Xuddi shunga o'xshatdim. Zo'r chiqibdi, lekin shevani o'zgartirmaganiga maladesi Adilxonni. To'g'rimi, Adilxon? Yürek yürede, basın
görüşürsen dostluk bilen sana bir gel. Bu aman asmadı minor stilim asmadı Aragan bana kırıp geliyat. Sıraz Aragan i agresiya bana. Yaxşı bir itibar verilerçi okşattın mı yok ki okşatmadın mı? Yaşasan özünü bilen, görsen bağrını gözünü bilen. Dahtyalar açık yolda her taraftan. Vatanını borlikin darba darsın. Havliyini kepir bilen maradarsın. Gün gelip bu sana dahtı rakit eder. Dünyanın kamerayan terörizm. Korkutki gayr edip pessimizm. Hayat cümle sorarsa da gayrı ritimdeki ölüm kütüde sana vaktin yetmedi. Yaşılık isim seni hiç kim bilmedi. Ölümse tarafı hiç hantım yedi. Mağlubiyat vakti sanki duygusunum yedi. Hakikat bu köyde lekin sen nedi? Canıbı Amerika ekstarını. Kulusu var bu konu kırgını. Avrupa kümrede on bir kırgını. Yine mana şu joyda to'g'risi stilda da o'xshatdi, minorni stiliga o'xshadi haligi Aragan bilan. Bilin, qo'shiq esa nomi esimdan chiqib qoldi. Lekin degan joyi bor. So'zlari tushunarsiz bo'pti yo. Yoki naushnikda eshitish kerakmi shu to'g'ri kolonkadan ko'ra naushnikda eshitib ko'rish kerakmi? Manimcha davom etamiz. Şunda qilib track tamam iman oldinda uzr so'rab qo'yman Xudoyordi bu xuba Xaydiroy ekan vabshetda nimaga qatta shuna niklar topasizlar ajoyib niklarim borchi gap bo'lishi mumkin Musado Adilxon bor Temur bor Xaydiroy ma'nosi nimaligini to'g'risi men bilmayman ma'nosi nimadaligini lekin gap yo'q menga mana ikkovi kirishi juda chiroyli yoqdi lekin birinchisi bilan Temur rekasti o'ziniki Temurda i orqasidan Adilxonni kirib kelish vabshe chiroyli chiqdi. Bu bolalar mana buni o'sish deydi. Sekin-sekin mana odam ustida ishlagan sari o'sadi, har xil ideyalar qiladi. Va qaysi biridir tap etib trekka chiqib ketadi. I ko'ribsizlarki Temur Records divizda deydi. Xudo nasib qilsin shuna kunlarda ham shunaqa reaksiya videolar fikr berishlar nasib qilsin deymizda ijodlaringga omad gap yo'q lekin shu so'z ism xatoligida to'g'ri tushunasizlar men noto'g'ri o'qidim Xaydironi ma'lumotni Xudoyor deb o'qibman original ismini yozmagan ekan jonlar sog' bo'lsin yoqsa huzur yoqmasa uzr bergan fikrlar faqat menga tegishli nima deb o'ylaysizlar bolalarga albatta apisanaga qo'yib qo'yaman silkani originalini o'tib originalni eshitib ko'rishlaring mumkin. Jonlaringiz sog' bo'lsin, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar.